Assalomu alaykum. Ahadjon Rus kanalining ashaddiy muxlislari. Bugun biz Farg'ona viloyati Rishton chorva bozoridamiz. Hafta kuniga yakshanba 10 15 fevral. Fevral sanasida biz sizlarga qo'y narxlarini yoritib berishga harakat qilamiz. Videomizda kamchilik, xatolar bo'lsa, uzr so'raymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Biz boshladik video съёмка mizni. Akalar, biz съёмка mizni boshladik. Aka, bularni qo'chqorlar haqida ma'lumot berib yuboring endi. Nechi tish? Bular Necha hali yosh? qo'zi hammasi. Hammasi qo'zimi? Hammasi qo'zi, 10 oylik qo'zi. Beshalasi ham qo'zi, ha, 10 oylik. Ham qo'zi. Bittasini sotdik, o chekkadagini, afg'on kalla. Ha, kattasini ham. Kattasini sotdik, 6 million 300 ga sotdik. Hozir bularni 6 milliondan so'rashyapti. 6 milliondan so'rashyapti, berganingiz yo'q. Yo'q. Bular shu afg'onga gibrid shekilli menimcha. Ha, shu sarilar oltidan so'rashyapti, mana qorani so'rashgan. Aha. Bo'ldi. Aka, telefon nomerini aytib yuboring endi. 91lik. 91 884 884 0856. 0856. 12 ta olib keldik, hozir sotdik. Shu qoldi, 3 tasi qoldi. Uchtasi qoldi. Yana bor. Bo'ldi. Доставка miz bor. Kelishib qolsangiz, доставка sini qilib beraverasiz. Доставка qilib. Bo'ldi, aka. Rahmat. Akalar, keyingi qo'ylarimiz ona bola. Buni mana bu enasi. Buniki qo'chqor. Buniki so'liq, ha? Bo'ldi, buniki so'liq ekan. Ikkinchi tuvishdan. Bo'ldi. Bular alohida ekan. Bular alohida. Narxlari qanaqa, aka? Ona bolasi qanaqa, donasi qanaqa? Buni ona bola 10 million deyapti. Buni 8 million deyapti. Buni ikkinchi 8 million kichkinasi, ha? Ha, bu 8. Bularchi donaga? Ha, qo'zimiz. 5 million 400 ming savdo qilishdi. Ikkalasini Ha. bir joyga. Ha. Bo'ldi, aka. Yana narx navosini kelishtirib berasiz. Telefon nomeri ayting, aka. 77lik. 77 751 751 35 38. 35 38. Bo'ldi, aka. Rahmat. Akalar, to'qli so'liqlarimiz. To'qli so'liqlar soni 7 dona ekan. Aka, bular narxi qancha? Uchtasi qo'chqor, aka. Uchtasi qo'chqor ekan, Mana ha? shularni hozir berdim, aka, 3 million 650 ming so'm. Bular sotildimi hammasi? Sotildi, aka, mana shu. Beshalasi ham sotildi. Ikkita qo'chqorcha, ikkita qo'chqorcha qoldi. Ko'r. Shularni olib qo'yishibdi. Ikkita qo'chqor. 3,5 milliondan beraveramiz, aka. 3,5 millionni beraverasiz. Доставка sini qilib berasiz kelishib qolsangiz, ha? Telefon nomeri ayting, aka. Telefon, mana qo'chqorimizni ham aytib qo'yay. Aha. Mana shu qo'chqorimizni, aka, 4,5 ga beraveramiz. 4,5 ga beraverasiz. To'y marosimlarga bemalol yaraydi. Yaraveradi, yaraveradi. Bo'ldi, aka. Telefon 90lik. 90lik 166 166 19 90. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Akalar, navbatdagi qo'zilarimiz. Aka, bular soni nechta, pullari nechi pul? 9 ta soni, aka. 9 ta puli. Ichida 2 million 200 mingdan 3 million 3 million 200 minggacha 3 qo'ydi. million 200 gacha bor. Ha, har xil. Bularni oyliklari qancha endi? 4, 5, 3, Oyi 3 oylikdan 5 oylikgacha qo'yib 3 oylikdan 5 oylikgacha. Yeb ichishlari joyida, xudo xohlasa. Ichlari joyida hammasi. Bo'ldi, aka. Ko'rib olishaveradi. Bir joyga olganga necha pul qilib berasiz o'rtada? O'rtada hammasini bir joyga olganda 28 dan berib. 28 dan beraverasiz. Bo'ldi, aka. Donalar Telefon olib nomeri. kelishamiz. Telefon nomeri, aka. 043 043 53 13. 53 13. Bo'ldi, aka, Yana bitta rahmat. bo'g'oz sog'lig'imiz bor. Bo'g'ozimiz, ha? Ha. Bunisi nechi pul? Ko'rsatsangiz uchrashar. 8,5 million qilishyapti. 9 million qilganga berib yuboraveramiz. 8,5. 9 ga borsa, 9 ga borsa beraverasiz, xudo xohlasa. Bo'ldi, aka. Analizlari zo'r. Yonrog'idan bitta ko'rsatib qo'yamiz. Bo'y-pastlari yaxshi. 85 dan baland qo'y. Go'shtga pichsangiz ham o'zi bo'g'oz ekan, lekin u lekin joyida ekan. Hamma narsasi joyida. Dumbalari yu bo'y-pastlari joyida ekan, akalar. Bo'y-pastlari joyida ekan. Buni bundan kami bormi yo yo'qmi? Hozir Taqalganimi? Yo'l qilib beramiz. Xayrini qilib berasiz, ha? Ha. Bo'ldi, aka. Akalar, telefon nomerida aytdik, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'g'oz ham 3 yashar lekin bo'g'oz. Katta bo'g'oz ekan, rostdan ham. Turishi katta. Videoda qanaqa ko'rinyapti? 9 dan ozma-oz xayrini qilib berishar ekan. Kallalari ham katta. Akalar, navbatdagi qo'yimiz ona bola ekan. Ikkalasini ham bolasi qo'chqorcha. Aka, onalar nechinchi qorinda endi bu? Ikkinchi qorin. Ikkinchi bolalar ekan, aka. Ikkalasini ham bolalari zo'r. Chetda 20 kun, bir oylikka bormagan hali. Bir oylikka bormagan, 20 kundan o'tgan bolalari. Qo'ylar yosh ekan. Aka, bular narxi qancha endi bir joyga? 12,5 qilishyapti aka. 12,5 qilishyapti ikkalasini. 3 million bo'lsa berilaveradi. 13 bo'lsa berilaveradi. Telefon nomeri aka? 90 833 90 833 0033. 0033 bo'ldi aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Lekin qo'zichoqlar chiroyli qo'zi ekan. Qo'zichoqlar zo'r ekan lekin. Navbatdagi ona bolalarimiz aka. Ona bolalarimiz hozir bittasi sotilibdi, savdo bo'libdi. 2 million nasiyaga bo'ldi akalar. Ona bolalar, to'rtta ona bola, to'rtta ona, to'rtta bola. Ikkitasi qo'chqor, ikkitasi so'liq ekan akalar. Qo'ylar yosh, unaqa tish bosgani 8 tish, 6 tishi yo'q, 4 tish, 2 tish qo'ylar ekan. 4 tish, 2 tish. Qo'ylar joyida. Emishlari joyida aka. Aka, narxlari nechi pul buni? Aka, 7,5 milliondan bir joyga. Bir joyga 7,5. Bo'ldi aka. Telefon nomeri aka? 90 633 94 41. 90 633 94 41. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Qo'ylar joyida. Yeb ichishlari, kavush qaytarishlari joyida. Odil aka. Qo'yni shu kavush qaytarishidan bilib olsangiz bo'laveradi akalar. Odil aka. Akalar, egizchi savdo bo'ldi. Aka, necha pul bo'ldi? 10 million bo'ldi. 10 million bo'ldi. Ikkita. Ikkita bolasi bor akalar. Bunisi qochib ketdi. Akalar, bugun ona bola ko'p chiqibdi. Hozir qo'zi sezonga mana shularni bozori chaqqon bo'lyapti ekan. Akalar, bular narxi nechi pul? 7 million kami bor. 7 dan kami bor. Oz-moz xayrini qilib berasiz. Bolalari qanaqa? Qo'chqor, so'liq? Ikkalasi ham so'liq ekan akalar. Bo'ldi. 20 kundan o'tgan. Bolalar shu 20 dan o'tgan. Ammo katta qo'chqordan bo'lgan ekan, qo'chqori zo'r ekan, onasi, otasi. Qo'ybaslari joyida. Aka, telefon nomeri ayting. 97 209 309 209 39 39 73. 73. Bo'ldi aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Lekin bolalari zo'r ekan. Akalar, 5 ta qo'chqor, bir dona so'liqchi ekan. Mana bular beshalasi qo'chqor, bir dona burchakdagi so'liqchi ekan. Aka, narxi nechi pul buni? 4,5dan deyapsiz. 4,5 dan deyapsiz. Bir joyga bo'lsa, to'rga bitadi. Qo'shilsa beramiz. To'rtdan oz-moz qo'shilsa berishadi akalar. Lekin yengil marosimga yo bo'lmasa boqqani ham joyida ekan. Dumbalari bor. Tojikistonniki, O'ratepaniki. Uzun qo'ylar ekan akalar. Uzun. Tojikistonniki deyishyapti akamiz. Lekin уже boyagi aytganimdek yeb ichishlari joyida ekan. U qo'ylarni ko'rsanishlari yo'q. Mana shu qo'yni ko'rsating. Ola qo'chqorimiz Garbanozlarini, quloqlarini joyida ekan, ha? Bo'ldi aka. Narigi qo'ra kimdan aka? Bu ham bizdan. Bu ham sizdanmi? Ha. Unimizda qanaqa? Bu ham qo'chqor ekan, ha? Qo'chqor hammasi. Qo'chqor. Ular 47 dan deyapmiz, kami. 4 million 700 dan kami bor. Ha. Tushunarli. Ular ham yaxshi ekan. O'zbekiston bo'yicha kelishilgan holda доставка sini qilib berasiz. Bo'ldi. Tushunarli. Telefon nomeri aytib yuboring aka. 91 91 882 882 292. 92 92 akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bularda yil 12 oy 24 ga 7 aloqada bo'lishadi. Pastchani qo'yib bor bularda. Akalar, navbatdagi qo'ylarimiz. Aka, bular so'liq, qo'chqor? Soliq, bo'g'oz. Hammasi so'liq, ha, bo'g'oz, ha? Bo'g'oz. Bo'g'oz. Ichida tish bosganini kattasi yo'q shekilli. Xohlasa 2 tish, 4 tish. Ikki tish, Olti to'rt tish. Ikkitasi 6 tish. Bitta ikkitasi orada 6 tish bo'lishi mumkin, qolgani hammasi 2 tish, 4 tish akalar. Hammasi bo'g'oz deyishyapti. Xudo xohlasa yaqin o'rtada tug'ib beradi. Bularni narxlari qanaqa aka? Narxlarni оптом olganga 6 milliondan qilib beramiz. Оптом ga 6 dan, tanlab olishga 6 dan ozmoz qo'shiladi akalar. Kelishilgan holda. Kelishiladi. Yog'ini sekin o'zlaring gaplashasizlar, kelishasizlar. Qo'ylarni holati yaxshi lekin. Eti ja Uzilargacha unaqa. qilingan, bo'g'ozda. Uzingiz qilingan ha? Bo'ldi aka, yana bo'g'ozligi ishonarli deyishyapti. Uzilari qilingan ekan. Hammasi uzilari bo'lgan. Sariq qo'y so'raganlarga akalar. 2 tish, 4 tish, 6. Sariq qo'y so'raganlar, mana ular ham qo'ylar joyida ekan aka. Aka, telefon nomeri ayting. 97 97 214 214 42 14. 42 14. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bo'g'oz. Akalar, to'y, aqiqa marosimlariga qo'chqor tayyoridan, eti yaxshi, semizligi zo'r, bellari joyida, bo'ylari 75 dan baland. 6,5 milliondan deyishyapti. Bitta ikkitaga ozmoz qo'shiladi. Оптом olganga 6 milliondan berishadi. Ana tomoni sal maydaroq ekan, bularni narxini borib so'raymiz. Mana tomon lekin hammasi 6,5 million deyishyapti. Вес lari tirik vazn 70 dan плюс минус sal balandi yo pastroq. 70 плюс. 70 плюс. Mana tomondan mana quyosh tushmaydi. Aka, bularni necha pul qilib berasiz endi? Оптом ga 5,5 dan. Оптом ga 5,5 dan. Tushunarli. Nari tomoni kichkinaroq ekan, ha? Ha, sotildi shuni. Ular sotildi. Necha puldan sotildi aka? 1 million 150 ming. 4 million 150 mingdan sotildi akalar. Qo'zi qo'chqorlar. Bo'ldi aka. Telefon nomeri ayting aka. 91 91 679 679 37 59. 32 59. Bo'ldi aka, rahmat. Akalar, 3 dona qo'zilar bor ekan. Kichkinasini 23 qilishdi, berishmabdi. Tog'a, necha puldan aytyapsiz narxini? Jupiga 62 qilishibdi. 3 million 100 dan qilishibdi. Mana unisini 2 million 300 qilishibdi. 2 million 300 qilishibdi. Akalar, qimmatmi, arzonmi narxlar? Lekin hozir rosa barra qo'zi sezon, narxlar baribir ko'tariladi. Oz-moz ko'tariladi. Qo'chqorlar narxi tushadi. Barra qo'zilarning narxi ko'tariladi baribir. Buni ikkalasini jupiga qilishdi. Tog'a, bitta telefon nomeri ayting. Bu ham qo'chqarmi? 91 117 40 37. Bo'ldi tog'a, bozoringiz bersin. Akalar, Rishton chorva bozoriga bugun echkilar ham chiqibdi, echki taka. Bo'g'oz deyishyapti. Mana oqlar bo'g'oz ekan. Ikkita oq bo'g'oz, mana unisini qorasini bolasi bor ekan. Mana u bolasi mana. Echkicha. Tog'a, bular bo'g'ozlarning narxi nechi pul? Mana 4 million kami bor. 4 million kami bor. Mana bolasi bu ham qochgan. Bu 2,5 million kami bor. 2,5 kami bor. Bu ham 2,5 kami bor. Mana to'qol mana. 2,5 kami bor. Ona bola nechi pul? Ona bola 3,5 kami bor. 3,5 kami bor, kelishiladi. Egizchi bolalari bilan mana. Aha, egizchi bolalari bilan, egizchi 4,5 kami bor. Ular 4,5 kami bor, ha? Bo'ldi. Mana unisi sog'in ekan akalar. So'raganlar, qidirib yurganlar bo'lsa, bemalol tog'aga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ular bo'g'oz ekan, ikkita oq bo'g'oz ekan akalar. Tog'a, bitta telefon nomeri ayting. 94 94 492 492 46 09. 46 09. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, biz video съёмка mizni yakunladik. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Ahadjon Uz.